Kübüştü. Kübüştü zaten. Kübüştü zaten. Kübüştüler. Bu turşuz haydolası mı olsun? Dadasının spirtli içimlik içkenini ve kandayı halatıya düşkenini görgen kızalağının ahvalını doğru düşünüş mümkün. Bir ailenin başı, suyangan tağı, otanın bu hatt hareketi haqida ise nima deyishni ham bilmay qoldik. Bugün bütün dünya ailesi ve yakınları salomatligini asra haqida tobora jon kuydirayotgan bir paytda ko'zlariga hech narsa ko'rinmay, spirtli ichimlikka va bazmlarga sho'ng'igan otalar ham afsuski topiladi. Shu yilning 12-aprel sanasi soat 20:15larda Navoiy viloyati Karmana tumani Navruz mahallasi hududida VAZ 2106 rusumli davlat raqami 85 va 471YA bo'lgan transport vositasini to'xtatib tekshirilganida haydovchining og'zidan spirtli ichimlik hidi anqib turilganligi sezildi. Shundan so'ng xodimlar tomonidan haydovchi tibbiy ko'rikka taklif etildi. Flaysmi nimaga? Fla bermaysizmi? Yo'q. Tabi ko'rikdan o'tishdan bosh tortasizmi? Ha? Ha? Fula bering shunga? Fulamayman. Nima yo fulamaysiz aka? Fulamaysiz aka. Man ichganmisiz yo'qmi? Qara. Ukajon, ichganman. Qo'y. Xo'p. Buni men bilishim kerak qancha ichganingiz aka. Fula bering shunga? Necha piyola ichdingiz? Necha piyola ichdingiz? Necha gram ichdingiz? 100 gram, 50 gram qancha? Qo'yasi yo'q. Qancha ichdingiz? Qo'yasi yo'q. Haydovchini to'xtatib tekshirganimizda karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzib, mast holatda transport vositasini boshqarib kelayotganligi aniqlandi va haydovchini tibbiy ko'rikka taklif qildik. Tibbiy ko'rikka borgandan keyin tibbiy ko'rikdan o'tishdan bosh tortdi. Xolislar ishtirokida ma'muriy bayonnoma tuzib, transport vositasini jarima maydonchasiga qo'ydik. Bir-biriga nisbatan g'arazli niyatda bo'lgan jinoyatchilarning qasddan qilmishlari haqida eshitganmiz. Mast oyoqqa turolmas holga kelib, o'z oilasi hayoti va taqdirini o'yin qilib, jajji qizalog'i va turmush o'rtog'ini avtomashinasiga mindirib olib, oilasi bilan birga so'nggi manzilga borib qolmasligiga kim kafolat beradi? Qolaversa yurtimizda karantin tadbirlari e'lon qilingan davrda o'z uyida bo'lishi kerak emasmi? Fuqarodan tibbiy niqobi haqida so'ralganida esa shunday javob qildi. Maska qani maska, nima karantin qoidasini buzmaysiz? Hay, san, menga bil. Maska sizga bermayman. Shu kunlarda hammani qiziqtirayotgan karantinning qachon tugashi bilan bog'liq savolning javobini o'zimizdan, atrofdagilardan, haliyam ko'zi ochilmayotganlardan izlaydik.